Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Andijon ekonom pechka qurish jarayonidamiz. Akamiz zakaz qilgan, shunaqa holatda qurib berishimizni. O'choqli variant pechkamiz. To'rtli lista bo'lgan. Orqa tarafidagi ko'rinishini ko'rsatamiz hozir. Kimga shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Siz istalgan usulda qurib beramiz. Mana choklariga qarab qo'yasizlar, kuzatuvchilar. Usta akalarimizga like bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa bitgandan keyingi videolarni ham qo'yamiz.